Jo'la yana sizlarga 18+ erini jinni qilib qo'yadigan, feromonlari birga bir ishlaydigan Red Night'da 18+ feromon naborimizni tayyorlab qo'ydim. Xo'p, buning ichida nimalari bor? Buning ichida shunaqa ayollarda qo'ltiq sohasi terlashlar bo'ladi, hidlanishlar bo'ladi. Hozirgi kun juda ham issiq bo'lyapti. Imonni qo'ltiq sohaga ishlaydigan sharikli dezodorantlari, xo'p, feromon atiri, sochga badanga sepsa bo'ladigan shunaqa shimmerli yaltirog'i va spreysi qizlarjonlar. Shu bilan birga biaksiya qintoraytiradigan gelini qo'yib berdim va Tailanddagi bo'lgan pitin svechamizni. Xo'p, bu ayollarda bo'ladigan har xil shamollashlarga, hidli, vidlina, molochinsa, achishish, qichishlarini juda ham zo'r lecheni qilib beradigan mahsulot. Ikkalasini birga ishlatsanglar, opsiona matkalarni ham juda ham zo'r lecheni qilib beradi. Xo'p, buni o'zi 300 ming sotganmiz. Bu naborimizni biaksiya gelimiz 280 ming, bu 150 mingdan. Juma kunday aksiyada qizlarjonlar 3 ta mahsulot, tepada 4 ta, общий 7 ta narsa bo'ladi. Skidka narxda qizlarjonlar 450 mingga xarid qilishingiz mumkin. Shoshilamiz. Nomerlarimiz 93 578 62 69. Buni turishini ko'ryapsizlarmi? Mana oldivatgan naborlardan bittasi.